Pahlavonda obilgayni shundoqqina yonidagi mana shu juda ham chiroyli novostroykamizdan kvartiralar sotuvga keldi. Soni juda ham cheklangan. Demak, tanishtirib o'taman. Birinchi navbatda 130 metr kvadrat maydonni olgan dubleks, ya'ni birinchi hamda minus birinchi qavatlarni o'z ichiga olgan 3 ta kvartiramiz qolgan. Undan tashqari 6-chi, 7-chi, 8-chi, 9-chi qavatlarda 120 metr kvadrat maydonni o'z ichiga olgan 5 ta 2 xonalik xonadonlarimiz hamda 91 metr kvadrat maydonni o'z ichiga olgan 1 ta 2 xonalik va 85 metr kvadrat maydonni o'z ichiga olgan 2 ta 3 xonalik kvartiralarimiz qoldi. Hozir ba'zilarini sizga obzor qilib beraman. Liftdan 6-chi, 7-chi, 8-chi yoki 9-chi qavatga ko'tarilasiz hamda mana shu katta koridorli uyimizga kirib kelasiz. Ushbu kvartiramiz Namanganda juda ham kam uchraydigan, ya'ni 120 kvadratli 2 xonalik uy. Juda ham keng. Demak, kirganimizda prixoshkalarni ko'rdingiz, mana bu joyda umumiy sanozimiz joylashtirilgan. Endi esa spalniyimiz, ya'ni kattalar xonasiga nazar tashlaysiz. Bu yer ham juda ham keng, kamiga ichkarida o'zini alohida sanozili joylashtirilgan. Endi esa oshxonamizni ko'ramiz. Xonadonimiz to'liqligicha to'pli pol qilingan, oshxona jihozlari ham tayyor holatda, Turkiyaning kazyollari o'rnatilgan. Endi esa menga eng yoqqan xona, ya'ni mehmonxona yoki bu yerni spalniya qilsam juda ham zo'r bo'ladi, sababi manzarali bu xonamiz. Aytganimdek, bunaqa xonadon Namanganda juda ham kam uchraydi. Ko'rganingizdek, balkonimiz juda ham katta, manzara juda ham chiroyli. Narxi 6 million so'mdan kvadrat metr, podkluch holatda bo'ladi. Mebellarga alohida pul to'laysiz. Mana bu xonadonimiz esa 85 metr kvadrat maydonni o'z ichiga oladi, 3 xonalik hisoblanadi. Xonalar bilan birma-bir tanishtiraman. Uyimiz to'liqcha to'pli pol bo'lgan. Demak, kirganingizda birinchi sanozul bor yonda. Sanozilimizni shundoqqina to'g'risida mehmonxona mo'jazgina. Mehmonxonamiz yonida juda ham chiroyli planirovka qilingan yotoqxonamiz joylashtirilgan. Koridorni boshlanishida turgan mana bu xonamiz kichkinagina ixcham bolalar yotoqxonasi. Bolalar yotoqxonasini shundoqqina yonida oshxonamizga joy mo'ljallangan. Oshxona, bolalar xonasi hamda mehmonxonani uchtasini ham balkonga chiqadigan eshigi bor. Ushbu 85 metr kvadratli xonadonlarimiz 9-chi qavatda 2 donagina qolgan. Narxi juda ham qulay, 5,5 million so'mdan plus mebelga alohida to'lov qilinadi. Bir dona 91 metr kvadratli katta kvadrat 2 xonali uyimiz bor. Demak, birinchi navbatda eshikdan kirishingizga to'g'rida mehmonxona yoki spalniya. Mana bu joyda esa kattagina umumiy sanozilimiz joylashtirilgan. Bu yerda esa yana bir xonamiz, bu uyimiz ham to'liqligicha to'pli pol qilingan. Mana bu yer esa oshxonamiz, ko'rganingizdek jihozlari tayyor holatda. Ushbu xonadonimizni balkoni hovli tomonga qaragan kvadrat metr narxi 5,5 million so'mdan, alohida o'zini konditsioneri ham bor. Bundan tashqari birinchi hamda minus birinchi qavatlarimizdagi mana shundan chiroyli dubleks kvartiramiz ham bor. 130 metr kvadratni o'z ichiga oladi, ya'ni bitta fishkasi birinchi qavatda o'zida ham alohida hovliga qaragan balkoni bo'ladi. Dubleks kvartiramiz narxi 650 million so'm yoki dollarga chaqadigan bo'lsak 50 ming dollardan sal oshiqroq bo'ladi. Novostroyka kvartiramizda ko'rib turganingizdek kattagina avtoturargoh hamda bolalar uchun mana shunday juda ham chiroyli va fayzli o'yingoh tashkillashtirilgan.
Ushbu xonadonlarimizni subsidiya hamda naqd to'lov asosida xarid qilishingiz mumkin. Mana bu yerdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling hamda Namangan uylar nomidan chiqib, mana shu Novostroykamizdagi patkuruch xonadonlarni egasiga aylaning.